Samarqandni avtomobillar uchun emas, odamlar uchun qulay shaharga aylantirish zarur. Unda piyodalarga sharoit bo'lishi kerak. Bugungi hayot haqiqati shundayki, haydovchilar ancha ustunlikka ega. Qay bir piyodalar yo'laklarga e'tibor qaratmang, ular avtomobillar bilan to'la. Buning sababi esa avtomashinalar to'xtash joylarining mavjud emasligidadir. Samarqand viloyati hokimi Erkinjon Turdimov mas'ullar ishtirokidagi muhokamani ana shu so'zlar bilan boshladi. Eng asosiy masala Samarqand shahrini odam shaharga aylantirishimiz kerak. Bugun mashina shaharga aylangan bizni shahrimiz. Norozi bo'lsa, bo'lsin mayli mashina egalari. Piyoda yurishni yo'lga qo'yishimiz kerak. Parkovkani ko'paytirishimiz kerak. Parkovkaga obor mashinasini qo'yish kerak. Shahar sektorlari rahbarlariga markaziy ko'chalarda avtomobillar to'xtash joylarini tashkil etish, piyodalar yo'laklarini tartibga keltirish, piyodalar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlarini ishlab chiqish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Samarqand shahar 4 sektori piyodalarda yuradigan joylarda peshkom yurib, piyodalarga sharoit yaratish bo'yicha chora ko'rish kerak. Trotuarga mashina qo'yib qo'yadi. U zo'ravon, noinson qo'ydirmash kerak. Hamma do'konda oldiga, magazinda oldiga mashina qo'yib qo'yadi. Qo'ydirmash kerak. Odamlarimiz ko'proq piyoda yurish kerak. Yana bir marta aytaman, piyoda shaharga aylantirish chora-tadbirlarini ko'rishimiz kerak. Muhokamada jamoat transportini takomillashtirish masalasiga ham to'xtalib o'tildi. Ayni paytda Samarqand shahrida 75 nafar yo'lovchiga mo'ljallangan elektrobuslar harakatlanmoqda. Ular shahar yo'nalishlarida yo'lovchilarga xizmat ko'rsatmoqda. Yil yakuniga qadar elektrobuslar sonini 100 taga yetkazish rejalashtirilgan. Avtobusni ko'paytirishimiz kerak. Mana hozir 36 ta elektrobus keldi. Yana 64 ta yil yakunigacha elektrobus keladi. Bu elektrobuslarni marshrutini transport boshqarmasi menga emas, Samarqand shahar odamlari bilan muhokama qilib, publichni qilib, mana shu marshrutlarni chizib, ijtimoiy tarmoqlarda yoyinlab, keyin muhokama qildirib, keyin guruhga tuzishganda shuni hammasini ekspertizadan o'tkazib, yaxshi marshrut tayyorlab, marshrutni Samarqand shahar xalq deputatlari kengashiga kiritib, shu kengashda tasdiqlanib kim viloyatga bersa, masalan ko'rsatsa, biz dabro beramiz. Hozir yurayotgan mashinalarni olib tashatkizdirib, o'rniga buni qo'ydirib, nohaqlik qilish keragi yo'q. Shuning uchun odamlar bilan maslahatlashib qo'yish kerak. Mana yana 50 ta avtobus 2025 yilda olishimiz kerak. Birinchi yarim yillikda yana 50 ta elektrobus. O'sha elektrobuslarni hammasini agar biz Juma, Urgut yo'nalishiga qo'yadigan bo'lsak, hammasini tamroq kirib keladi. Nagruzka kamayadi ko'chada. Hozir kirib bo'lmaydi. Buni hammasini joy-joyiga qo'yishimiz kerak.